Biz BNG 71-guruh talabalari Narzulayeva Mahliyova Ortig'anova Sarvinoz davlat xaridlari maqsadi va tamoyillari mavzusini yoritib o'tmoqchimiz. Biz bunda 4 reja asosida o'rganib chiqamiz. Davlat xaridlarining iqtisodiy maqsadi va tamoyillari, davlat xaridlarining iqtisodiyotdagi o'rni, davlat xaridlari subyektlari va ularni amalga oshirish tamoyillari, O'zbekiston Respublikasida davlat xaridlarini rivojlantirish bo'yicha davlat tomonidan amalga oshirilayotgan islohotlar. Davlat xaridlari aslida nima? Davlat xaridlari bu davlat organlarining tashqi yetkazib beruvchilardan tovarlar, xizmatlar yoki ishlarni sotib olish jarayonidir. Samarali va shaffof davlat xaridlari jarayonlarini halol raqobat, pul qiymati va aholiga sifatli tovar va xizmatlar yetkazib berishni ta'minlashda muhim ahamiyatga ega. Davlat xaridlarining iqtisodiy mohiyatiga ko'ra yondashuv. To'g'ri ma'noda davlat xaridlarining iqtisodiy mohiyati davlat o'z vazifalarini bajarish uchun tovarlar, ishlar va xizmatlar yetkazib berishni tashkil etishning samarali jarayonini tashkil etishdan iborat. Keng ma'noda esa davlat xaridlari jamiyatga ma'lum imtiyozlar berish orqali mablag'larni qayta taqsimlash. Davlat xaridlarini moliyalashtirish jamg'armasi xo'jalik yurituvchi subyektlar faoliyatdan olingan soliqlar va boshqa ajratmalar hisobidan shakllantiriladi. Davlat tomonidan to'plangan mablag'lar tovarlar, ish-xizmatlar, shu jumladan ishlab chiqarilmagan, ya'ni ko'rsatilmagan yoki bozor tomonidan taqdim etilmagan tovarlarga, ishlarga, xizmatlarga davlat shartnomalari bo'yicha taqsimlanganda aholiga va xo'jalik yurituvchi subyektlarga qaytariladi. Davlat xaridlarining predmeti. Davlat xaridlarining predmeti davlat xaridlarining nazariy, tashkiliy va me'yoriy asoslari hisoblanadi. Davlat xaridlarining obyekti davlat xaridlarini tashkil etish va amalga oshirishdan iborat. Davlat xaridlarining turlari. Davlat xaridlari bu davlat organlarining tashqi yetkazib beruvchilardan tovarlar, xizmatlar yoki ishlarni sotib olish jarayoni. Davlat xaridlarining 3 ta asosiy turi mavjud: ochiq tender, cheklangan tender va bevosita xarid. Ochiq tenderda har qanday manfaatdor yetkazib beruvchi taklif berishi mumkin. Cheklangan tenderda esa faqat oldindan malakali yetkazib beruvchilar taklif qilinadi. Davlat xaridlari tizimi o'zaro bog'langan va barcha darajadagi iqtisodiy tizimni rag'batlantirishga qaratilgan bir qator asosiy funksiyalarni bajaradi. Birinchidan, davlat xaridlari mexanizmi iqtisodiy siyosat vositasi sifatida tartibga soluvchi funksiyaga ega. Budjet mablag'larini joylashtirish orqali davlat xaridlarini tartibga solish, budjet pullaridan samarasiz foydalanishni aniqlash va korrupsiyani kamaytirish mumkin. Bundan tashqari, davlat xarajatlarini qisqartirish uning mahsulotga bo'lgan ehtiyojini kamaytirishga olib kelmaydi. Chunki tenderlar xaridorlarning ehtiyojini arzonroq hajmda qondirishga imkon beradi. Davlat xaridlari jarayonining bosqichlari. Tovarlar, ishlar va xizmatlarga buyurtmalarni shakllantirish, buyurtmalar berish va shartnomalar tuzish va shartnoma majburiyatlarini bajarish. Har bir bosqich o'z qonunchiligi bilan tartibga solinadi. Davlat buyurtmasi mamlakatning davlat buyurtmachilarining mamlakatning funksiya va vakolatini amalga oshirish, xalqaro majburiyatlarni bajarish, shu jumladan davlatlararo maqsadli dasturlarni amalga oshirish uchun zarur bo'lgan tovarlarga, ishlarga, xizmatlarga bo'lgan ehtiyojini davlat buyurtmachilari qoplaydi. Davlat buyurtmachisini joylashtirishda tashkiliy huquqi shakli, mulkchilik shaklidan, kapitalning joylashgan joyi va kelib chiqishidan qat'iy nazar har qanday yuridik shaxs yoki har qanday
yoki tadbirkor ishtirok etishi mumkin. Davlat ehtiyojlari uchun mahsulotlarni xarid qilish munosabatlari tuzilishining xususiyatlari. Davlat xaridlarining iqtisodiy mohiyati, asbob taqsimotlar, davlat resurslari, davlat buyurtmasi shakllari tuzilish xarajatlar byudjetida namoyon bo'ladi. Mexanizmlar, ta'sirlar, yoqilgan ichki bozor. Davlat buyurtmasi rag'batlantiriladi va talab bo'lgan joyda namoyish bo'ladi. Yo'l amalga oshirish fiskal siyosatchilar. Nazorat uchun xarajatlar va soliqqa tortishni namoyish qiladi. Qo'llab-quvvatlash ustuvorlik tarmoqlari, import o'rnini bosish, innovatsiyalar bandlikda namoyon bo'ladi. Zamonaviy sharoitda davlat xaridlari reja plus bozor teng davlat tomonidan tartibga solish formulasi bo'yicha davlat boshqaruv konsepsiyasini amalga oshirish vositasidir. Ya'ni bozorning ko'rinmas qo'li va sog'lom davlat boshqaruvining ko'rinadigan qo'lining ishlashi uchun vosita bo'lib xizmat qiladi. Davlat xaridlari sarmoyadir. Davlat xaridlari mexanizmi jadal iqtisodiy o'sish va ijtimoiy rivojlanish uchun resurslarni jalb qilish muammosini hal qiladi. Barqaror va uyg'un iqtisodiy ijtimoiy rivojlanish uchun nafaqat iqtisodiy o'sish sur'atlarini, balki quyidagi muhim vazifalarni hal qilish uchun shart-sharoit yaratish muhimligini hisobga olish ham muhimdir. Mamlakat iqtisodiy makonining ijtimoiy va texnologik barxanligiga erishish, daromadlar guruhlari va turli hududlar o'rtasida turmush darajasi tabaqalanishini kamaytirish, iqtisodiyotning turli tarmoqlarida ishlab chiqarishning texnologik darajasini yaqinlashishi, iqtisodiyotning texnologik barxanligini oshirish. Quyidagilar davlat xaridlari tizimining subyektlari hisoblanadi. Mahsulot yetkazib berishga davlat buyurtmachilari shakllantiruvchi va joylashtiruvchi shartnomalar tuzuvchi va mahsulot qabul qiluvchi davlat buyurtmachilari. Tovarlar, ishlar va xizmatlarning bevosita iste'molchilari. Davlat xaridlari tartib-taomillarida ishtirok etuvchi, mahsulot yetkazib berish va ularni yetkazib berish bo'yicha shartnomalar tuzuvchi, mahsulot yetkazib beruvchilar. Muvofiqlashtiruvchi, davlat buyurtmalarini shakllantirish va joylashtirish jarayonini rejalashtirish, muvofiqlashtirish, nazorat qilish va uslubiy rahbarlikni amalga oshiruvchi vakolatli ijro organi. Buyurtmachi tomonidan individual funksiyalarni bajarish uchun jalb qilingan ixtisoslashtirilgan tashkilotlar. Boshqa davlat organlari ham ijro etuvchi, ham qonun chiqaruvchi mijoz sifatida harakat qilishlari mumkin. Iqtisodiyotni institutsional rivojlantirishni davlatning huquqiy asoslarini ishlab chiqish va ularni amalga oshirish. Makroiqtisodiy va ijtimoiy siyosiy barqarorlikni, iqtisodiyotni samarali boshqarish va tartibga solishni ta'minlash. Milliy manfaatlarni himoya qilish, integratsiya jarayonlarini boshqarish va tartibga solish. Asosiy ijtimoiy xizmatlarni moliyalashtirish, aholining ijtimoiy himoyaga muhtoj qatlamlarini ijtimoiy qo'llab-quvvatlash. Davlat boshqaruvini milliy xavfsizlikni va davlatning mudofaa qobiliyatini ta'minlash. Atrof-muhitni muhofaza qilish va ekologik tadbirlarni ta'minlash bo'yicha tadbirlarni amalga oshirish maqsadlaridir. Davlat xaridlarining subyektlari. Hukumat mijozlari, ya'ni davlat mijozlariga davlat xaridlari bo'yicha pudratchi, xarid qilish jarayonining ishtirokchisi, sotib olish komissiyasi, maxsus axborot portali operatori hamda mutaxassis.
davlat xaridlari subyektlari bo'lib, davlat buyurtmachisi, davlat xarid qilish tartib taomillarining ishtirokchisi, davlat xaridining ijrochisi, xarid komissiyasi, maxsus axborot portali operatori va ekspert davlat xaridlarining subyektlari hisoblanadi. Quyidagilar davlat buyurtmachisi sifatida ishtirok etishi mumkin: byudjet mijozlari hamda korporativ mijozlar. O'zbekiston Respublikasining davlat xaridlari to'g'risidagi qonuniga muvofiq davlat xaridlarining quyidagi tamoyillariga ajratiladi. Davlat buyurtmachisining professionalligi, asoslash, tovar, ish, xizmatni tanlashni asoslashning maqsadga muvofiqligi va zarurligi, uning iste'mol xususiyatlari, sifat ko'rsatkichlari, moliyaviy resurslardan foydalanishning oqilonaligi, tejamkorligi va samaradorligi, ochiqlik va shaffoflik, raqobatbardoshlik va xolislik, proporsionallik, ya'ni xavfga mutanosiblik, tovarlar, ish-xizmatlarning narxi va tabiati va boshqa murakkabligi, birlik va yaxlitlik, korrupsiyaga yo'l qo'yilmasligi ham kiradi. Davlat xaridlari davlat va jamoat ehtiyojlarini qondirish uchun byudjet mablag'lari hisobidan tovarlar, ish-xizmatlar sotib olish. Mijoz kimning nomidan xarid qilingan va sotib olingan resurslardan foydalanadigan tashkilot. Xarid ishtirokchisi tovarlarni yetkazib berish yoki xizmatlar ko'rsatish uchun tanlov yoki kimoshdi savdosida ishtirok etayotgan shaxs. Elektron savdo maydonchasi elektron xarid qilish jarayonlari amalga oshiriladigan texnik platforma. Raqobat tamoyili asosiy talab barcha ishtirokchilar uchun teng sharoitlarni ta'minlash. Shaffoflik prinsipi barcha bosqichlarda xaridlar haqidagi ma'lumotning ochiq talabligi. Shartnoma tizimi xaridlar faoliyatini tartibga soluvchi huquqiy va protsessual qoidalar majmui. Hukumat shartnomasi buyurtmachi va pudratchi o'rtasida xaridlar natijalari bo'yicha tuzilgan rasmiy shartnoma. Xaridlar monitoringi esa qoidabuzarliklarni aniqlash va samaradorlikni tahlil qilish maqsadida xaridlar jarayonini doimiy monitoring qilish. Korrupsiya xavfi xarid qilish jarayonida mumkin bo'lgan suiiste'mollar bilan bog'liq tahdidlar, masalan, til biriktirish, orqaga qaytarish, kamsitish, afillanganlik. Davlat xaridlarida innovatsiya. Davlat xaridlaridagi innovatsiyalar deganda, xaridlar jarayonini takomillashtirish uchun yangi g'oyalar, texnologiyalar va yondashuvlardan foydalanish tushuniladi. U davlat organlari tomonidan tovar va xizmatlarni xarid qilishda yaxshi natijalarga erishish, yuqori samaradorlik va xarajatlarni tejashga qaratilgan innovatsion usullar va strategiyalarni qo'llashni nazarda tutadi. Innovatsiyalarni qamrab olgan holda davlat xaridlari iqtisodiy o'sishni raqobatni rivojlantirishi va barqaror rivojlanishga yordam berishi mumkin. Davlat xaridlarida xavflarni kamaytirish. Davlat xaridlarida tavakkalchilikni kamaytirish jarayonida shaffoflik va javobgarlikni ta'minlashda hal qiluvchi rol o'ynaydi. U potensial xavflarni aniqlash va ularning ta'sirini kamaytirish choralarini ko'rishni o'z ichiga oladi. Davlat xaridlaridagi ayrim keng tarqalgan xavf omillari orasida firibgarlik, korrupsiya, noto'g'ri raqobat mavjud. Ushbu xavflarni bartaraf etish orqali hukumatlar davlat mablag'larini himoya qilishi va adolatli va samarali xarid jarayonlarini ta'minlashi mumkin. Davlat xaridlarida tavakkalchilikni kamaytirish strategiyasi mustahkam xarid siyosati va tartiblarni amalga oshirish, risklarni puxta baholash va xarid xodimlari o'rtasida axloqiy xulq-atvorni targ'ib qilishni o'z ichiga oladi.
Shu bilan mavzuyimiz tamom. E'tiboringiz uchun rahmat.